assalomu alaykum barchaga matematika ustozlarimiz uchun 50% ustama beradigan jimat xalqaro sertifikatining kuantitiv seksioniga doir video darslarimiz davom etadi ushbu video darsimizda biz ko'pchilikda muammo bo'ladigan murakkab foiz va oddiy foizga doir bir masalani yechimini birgalikda tahlil qilishga harakat qilib ko'ramiz ya'ni masalani shunaqangi tanlaganmizki bir vaqtda oddiy foiz va murakkab foiz ham qatnashgan va qanaqa bo'ladi hozir birgalikda ko'rib chiqamiz ho'p oldin masalani yaxshilab tahlil qilib olamiz va keyin bo'lsa yechim qilishga harakat qilamiz harshada mm, yaxshilga o'tkazi olaylik harshada borrow, ya'ni borrow degani biz qarz olmoq degani qarz olmoq ya'ni uh, 50 uh, 50000 ya'ni fift borrow bo ya'ni o'tgan zamonda qarz olgan fift ya'ni ming rupi qarz olgan for two years ya'ni for two years ikki yil uchun ikki yil uchun forni bilamiz uchun deb tarjima qilinadi qilinadiharshadi ikki yil uchun qarz olgan qancha ellik ming rupi kimdan from At ya'ni atharvadan bizda de from deb bu dan qo'shimchasini from berar ekan ya'ni i am from o'zbekiston bo'lsa men o'zbekistondanman ko'pchilik yozganmiz i am from o'zbekiston o'zbekiston men o'zbekistondanman desa from berar ekan endi Xo'p, это simple interest ya'ni oddiy foiz bizada oddiy foiz simple interest simple interest ya'ni bu simple interest bu oddiy foiz oddiy foizda de. demak harshadi qarz olibdi kimdan atharvadan oddiy foizda ho'p ellik ming rupi foiz miqdori qancha ekan o'sha oddiy foiz simple interest oddiy foiz rate of ya'ni rate of degani yani, de, har yili masalan ustiga qancha qo'shilib boraeradi ragt degani darajasi rat daraja ya'ni bu yerda qo'shiladigan summa pulga nisbatan ya'ni o'n foiz ekan qarsha qarshada atharvadan ellik ming rupl qarz olgan years 2 yil uchun oddiy foizda va ustiga 10 foiz qo'shib ana qiladi foiz ustamasi interest rate off qisqacha qisqacha nima desak bo'ladi foiz ya'ni ustiga qo'yiladigan foiz 10 foiz annum degani 1 bir yillik uchun bir yillik Biz ko'ramiz ennal degani mana buni o'zi ham yillik deb tarjima qilinadi enal yillik ya'ni 1 yil uchun oddiy foizda 10% qo'shib qaytaradi erta bir kun masalan 2 yil bo'lsa oddiy foizda shuncha so'm qaytaradi ellik mingdan ko'p qaytaradi albatta endi u 2 yil uchun ellik ming rupe olgan va nima qilyapti keyin And va lend the money anet ya'ni lend degani qarz bermoq mana bu lend bu to'g'ri ya'ni present simple like shakli hozir qarz bermoq qarz bermoq endi buni hozir qarz bergan edi bo'lgandan keyin lend bo'lyapti mana bu yerda lend bu birinchi shakl ikkinchisi uchinchisi t, t. Böyle yani üçün, kip, bu yoqdan yozib qo'yaylik shuni ya'ni past simpleda bo'lgani uchun gap o'tgan zamonda bo'lgani uchun bu lendni ikkinchi shakli ishlatilyapti bizda de. demak lend land lend uchalasi ham qarz bermoq bermoq and lent the money money degani pul degani pul deb tarjima qilinadi endi o'sha ellik ming ikki yilga olgan qarz beribdi the money to kimga anketga ikki yil uchun At the interest rate ya'ni foiz ko'rsatkichiprenag o'n foiz ompond annal degani bu murakkab foizda birinchisi ko'rdik simple interest bu oddiy foiz bo'lsa endi mana bu compounded annual degan bu murakkab foiz compound annual no. murakkab foizda endi how much ya'ni pul sanalmaydi how much qancha deb tarjima qilinadi how much qancha deb tarjima qilamiz qancha did she earn? ya'ni u ishlab topdi deyapti shi bu qiz bolaga nisbatan u ern degani pulga nisbatan ishlab topmoq ishlab topmoq albatta pulga nisbatan ishlab topmoq qancha u ishlab topdi How much did she earn? endi keyingi gap tarjima qilamiz if agar she kept kep degani saqlamoq kept degani u saqlamoq uni ikkinchi va uchinchi shakli qanaqa bo'ladi kept kept mana uchalasi ham saqlamoq deb tarjima qilamiz if she kept the difference of and paid as her Profit proft degani daromad daromad deb tarjima qilar ekan endi oxirgi gapni chiroyli qilib tarjima qilib beraman agar u olingan va to'langan foizlar farqini o'z foyda sifatida saqlab qolsa u qancha pul ishlab topgan mana bu yerda deferenc degani farq degani farq endi aytyapti agar if agar shi u kept saqlamoq deb tarjima qildik endi of interest reseivit receive degani qabul qilmoq qabul qilmoq Endi P mana bu P degani o'tgan zamonda uchalasi ham to'lamoq degan. to'lamoq endi oxirida agar u nima saqlab saqlagan bo'lsa nimani saqlagan difference, ya'ni orasidagi farq of interest, ya'ni bu yerda interest bu foizga nisbatan ishlatilyapti Şilet, murakkab va oddiy foizga nisbatan difference ya'ni orasidagi farq u mana bu her degani uning daromadi bo'lyapti agar u olingan va ya'ni to'langan masalan kimdandir pul olyapti Ki, yani, keyin kim yana kimgadir beryapti olingan va to'langan foizlar farqini nima her profit ya'ni o'z foydasi o'z foyda sifatida de. nima qilsa ke saqlasa deyapti u qancha ishladi u qancha topdi topdi ma'nosini bizga nima beradi topdi how much she did earn ya'ni u qancha ishlab topgan mana şey, shu earn how much u qancha ishlab topgan mana va bu yerda asosiy urg'u beradigan joyimiz ikkita foiz miqdori va o'sha simple interest va compound interest ikkalasini biri bir birini solishtirib qancha pul topgan ma'nosida gap ketyapti masalan qaysidir masalan ellik ming shunday olyaptidan bunga berib yuboryapti o'rtada bu qanchaga foiz olyapti o'rtog'i bilan gaplashgan bir oddiy foizda olib murakkab foizda kimgadir qarzga beryapti o'shalarni masalan foyda ko'rgan bo'lsa foydasini so'rayapti bizdan. qisqacha qilib tushuntirganda endi mana uh, bularni o'chirib tashlayman uh, yangi so'zlarni kein yozib olasiz endi ikkita narsa bor bu yerda ikkita narsa shuni aytib o'tishim kerak birinchisi sample interest, oddiy foiz ikkinchisi compound interest, murakkab foiz mana bu yozilishi masalalar juda ko'p keladi jimani masalalarni oddiy foiz va murakkab foizga doir masallar ko'pchilik qiynaladi shuning uchun ham aynan shu mavzuni tanladik sample interest. bu oddiy foiz compound interest bu murakkab foiz ekan agar masallada kelib qolsa bir biridan albatta farqlay olishimiz kerak bo'ladi buni simple bilan compoundni endi mana man, bu yangi so'zlarni albatta yozib qo'yigizlar zarar qilmaydi albatta matematika ustozlarimiz endi uh, inglizchani o'rganayotgan bo'lsa albatta bu qiyin tuyuladi bunaqa masalalar sodda bo'lsa ham shuning uchun ham men yozdirgan har bitta narsani birin ketin tartib bilan yozdiringlar chunki deganda googlega to'g'ridan to'g'ri tashlab tarjima qilganila chiroyli tarjima chiqarib bera olmaydi sizlarga shuning uchun ham o'quvchilarimga man aytaman har doim men yozdirgan narsani yozinglar va shunga qarab yodlanglar har doim dars o'tayotganda masalan sample compound o'n marta kelsa o'n marta tarjimasini yuz marta kelsa yuz marta yozaman nima de, uchun deganda men qancha ko'p yozdirsam o'sha dars jarayonida esimda qolib ketishi uchun juda ham yaxshi esida qoladi chunki albatta ingliz tilini nol bo'lgan nol bo'lgan ustozlarni bir oyda o'zim olib chiqqanman bir bir yarim oy maksimal ikki oyda olib chiqqanman matematikasi yaxshi bo'lsa shuning uchun ham har bitta so'zni qayta qayta yozaveramiz ko'pchilikni esida qolishi uchun hop buni pastga o'taman endi mana masalani shu yerda endi yechim qilamiz hop harshada qarz olgan ekan ellik ming atharvadan nima bo'lgan keyin 2 yil simple interest oddiy foizda Xo'p, 2 yilda bu qancha summa bo'ladi ya'ni 50 ming olgan bo'lsa albatta atxavvaga qaytarish kerak 2 yildan keyin qanchadir ko'proq bo'ladi bu summa shu summani agar simple interest bo'lsa hisoblashni o'rgataman oddiy foizda Xo'p, 50 ming olgan nechi yilga ikki yilga qanaqa ka foiz ko'rsatkichi 10% taqsim albatta foiz bo'lgandan keyin 100 ga bo'lib qo'yishimiz kerak taqsim 100 bo'ladi barobar endi bu yerda bularni qisqartira olsak dan to'g'ri bu yerda besh qoladi o'n ming ya'ni u 2 yildan keyin Atxarvaga oltmish ming qaytarishi kerak rupi ya'ni Atxarvaga qaytaradigan summasi qaytaradigan summasi 50 ming plusdan 10 ming barobar 60 ming so'm qaytarar ekan 2 yildan keyin chunki simple interest bo'lsa bu summani necha yilga yilni necha foiz o'sha foizda ko'paytirib 100 ga bo'lib qo'yamiz bilamiz bu matematikada elementar oddiygina boshlang'ih sinfdan o'tiladi agar endi bu 50 ming simple interestda qarz olib endi kimga antketga ikki yilga compound interest ya'ni compound interestda nima qilyapti lend qarz beryapti maney pulni endi murakkab foizni bilamiz compound bo'lsa compound interest bu qanaqa bo'ladi ellik ming so'mma ko'paytiraman bir plyusdan foiz ko'rsatkich qancha 10 foiz o'n, on taqsim yuz nechi yilga darajaga ko'tarveramiz ikki yilga ekan barobar ellik ming ko'paytiraman o'nni yuzga bo'lsak bir butun bir e, nol 1 bir birga nol butun birni qo'shsak bir butun bir, bir bir butun birnin kvadrati bir butun yigirma bir bo'lar ekan endi buni hisoblab qo'ysak ellik mingni 1.21 ga ko'paytirsak qancha bo'ladi oltmish ming besh so'm pul bo'larekan oltmish ming 500 pul bo'ladi ya'ni biz aytishimiz mumkin u simple nte qarz olyapti birdan o'sha pulni boshqa o'rtog'iga murakkab foiz compound beryapti beryaptida qancha foyda ko'ryapti ya'ni difference ferenbetween desa ya'ni difference degani bu orasidagi farq ekan o'sha orasidagi farqni topish uchun compound interest bu ko'proq chiqdi mana ko'rishimiz mumkin oltmish ming besh yuz simple interestda kamroq chiqdi endi qancha foyda ko'rgan desa profit degani uning daromadi oltmish ming besh ayirib qo'yamiz 60000 mingni barobar 500 yuz daromad ko'rgan ekan masala juda ham oson faqatgina tarjimaga yaxshi tushunish kerak va simple interest bilan compound interestni bir biridan farqiga borish kerak endi yana bitta narsani aytib o'tishim kerak mana bu compound interestni bir qancha boshqacha holatlari bor masalan oylik masalan ikki oylik uch üç oylik uchun oldi to'rt oylik uchun chorak qism uchun shunaqa joylari keladi xudo xohlasa keyingi darsimizda agar albatta layk like va kommentariyadan qo'llab tursangizlar keyingi darsda ularni ham chiroyli qilib tushuntirib beraman hozir bu oddiy ko'rinishi edi ikkalasini ham simple interest oson compound interestni turlanadigan joylari bor albatta chalkashtiradigan ularga ham alohida to'xtalib o'tamiz darsimiz yoqqan bo'lsa albatta layk va kommentariyan ayrmaysiz degan umiddamiz Ə, bundan tashqari agarda jimat kursimizga qo'shilmoqchi bo'lsangiz pastda yuzininni qoldiraman yaqinda xudo xohlasa yangi guruhimiz ochiladi kimda agar ellik foizga haqiqatdan harakat qilayotgan matematikasi yaxshi bo'lgan ustozlarimiz bo'lsa albatta o'zimni kursimni tavsiya etaman shu bilan darsimiz tugadi e'tiboringiz uchun rahmat